Yangi molxona 50 ta molga qurilgan. Molxonamiz yoqsa bittadan like bosib qasizlar. Kommentariya fikrlaringizni bildiraverasizlar. Assalomu alaykum, Chumyonus kanalining aziz obunachilari. Uzoq yaqindan biz kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Batam nomi nima mahalla? Batam Arashilib, Arashilib mahallasidamiz. Xo'p, uzunligi qancha? Uzunligi 30 metr, eniga 12 metr. Uzunligi 30 metr, eniga 12 metr bo'lgan molxonani va sotiladigan 3 boshina bo'lsa sigirni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Molxona muzdek. Konkret qurib qo'yishibdiman, lekin atrofi to'rali tomoni ham shilaka blok bilan bittadan urilgan. Haligi yarimta shilaka blok emas, bitta shilaka blok bilan urilgan. O'ta baquvvat. Hop. Telarga g'ish, pishig'ish bosilgan. Oxirlari ham 50 katta-katta qurilgan, mana quyilgan. Tubalari ham kelishilgan. Nima deysiz? Ichlari 80 buyuk. Ha, ichi oxirida 80. 80. Mana bu necha yo'li? 2 metr? 2.10. 2 metr 10 santimetr. 2 metr 10 santimetr. Mana shu yo'li. Bemalol bittaligi Damas bag'ni yig'ini kichik turar ekan. Mana molxonani ko'rsating. Bir xilgina mana bu yerga nima deydi? Mana bu yerga chuqurcha qilishadi, bular chuqurcha qilishmayapti. Nimasini? Go'ngini peshma-pesh chiqib ketaverar ekan-da. Xo'p. Uchma aro tutasalar. Angret. Ko'sta emas. Endi haligi nimalar endi o'rnatilar? Filtr natri? Ha, ventilyator. Metal dimoxotlar bo'ladi. Dimoxot o'rnilari bormi? Yetishib. Ha, ozgina ishlari bor. Kiyimlar u qishga sovuqlik qilmaydimi? Yo'q, bir qish u. Ha. Bir qishning hisobiga sovuqlik qilmaydi. Yarim qish bo'lsa, yozda issiqda, qishda sovuqlik kuzatadi. Ha, bu bir qish bo'lsa zo'r bo'ladimi? Bir qish bo'lsa zo'r bo'ladi. Qora chaplaq qilib qo'ysam bo'laveradi shunda shu holatga. Qora chaplaq bo'ladi, yetishib. Ha, qora chaplaq qildirib olasan ham ichidan. Qora chaplaq ushladimi? Zakonni ushladi. Ha, to'g'rimi? Zo'r ushladi qora chaplaq mana. Molxona zo'r bo'pti. Xullas, ancha pul ketgan. Xullas 250 ta shipper ketgani? 250 ta shipper 5000 ta blok, 5000 ta shilaka blok. Shilaka blokdan 5000 ta ketgan ekan. Shilaka blokda endi donasi 3000 so'mdan, shipperning donasi 45000 so'mdan. Urush nech pul? 3000 so'm urushan. Urushan 3000 mi? Shilaka bilan. Ha, shilaka bilan urushan 3000 ekan. Xo'p. Endi qolgan mana mehnatlar bor. Bularga kelgan shag'al, beton, usta haqqlari va hokazo turba bir 100 million ustida, ha? 15 ming dollar ketdi. Ha. 15 ming yon yilidan. Ha, 15 ming. Nolldan boshla. Ha. Nolldan. Bo'laveradi. Endi ikki xona uylar bilan-da, ha? Xudo xohlasa bundan bag'i mana shu yerda xudo xohlasa zo'r qilib mollarni olib zo'rni chiqaramiz. Keyin sezonga yaqin shu mollar nima yeyapti, qanday holatda boqilyapti. Har bitta videoda bir keyingi safarlarda endi balki endi ko'chib kirdi. Sezonga yaqin ko'rsatib beramiz, xudo xohlasa. Hozir 3 tonasi sigirimiz bor zamondan aka. Aha. Shvet sigirimiz birinchisi aka. Sut ko'p, qaymoq ko'p variantida. 4-chi, 5-chi. Qaysi? Egasi bizga 3-chisi dedi, biz 4-chisini sotib o'ramiz aka, to'g'risi aka. 4-chisi keldi. Aha. 4-chisi tug'ishdi va aka, to'g'ri aka. Shu yerda yuzlar. Sizlar zo'rmi? Zo'r, zo'r, o'ta qo'yo. Kankiri. Mo, tashqari yorishga yetalam, ko'rsatamiz, bu jonivorni. Haydan ostlari. Katta mol ekan-a? Katta mol. Narigichi nariga. O'ta yuvoshmi? Bu 3-chi tug'ishi bu. Bu 3-chi bolasi. Qorola variantidan. Bolasi gibrid ekan. Yechinda bolasi. Yo, bolasini tashqarida ko'rsatib o'ramiz. Buni hozir ko'rsatamiz. Ana tursalar yo'g'on ekan-da. Mental gibrid jamoa. Yaxshi bolasi. Zo'r ekan. Enasi ham nechta? Suti ham yaxshi buni. Suti aka 15 ta sog'ayapti. 13 ta yonishaversin. Buni 13 litrga berilaveradi. 2-10 ham 13 tadan yonishaversin. Bo'laveradi. Bu chi bu? Bu ikkinchi tug'ish aka bu. Aha, bolasi qonasi. Bolasi qonasincha. Qani? Yeston. Bolasi yeston. Qizil.
Endi qizil de endi, esto. 10 litr suvga olish o'rdin jamoldan aka. Ayb yo'q, uni nima qilyapsan? O'qilyapsan. Yuvosh yaxshimi ular? Yuvosh, cho'yan yuvosh aka. 10 litr, 8 litr, 10 litr shuni yo'yildi. Mumkin 12 litrdir. Shuni o'rtasida deyuramiz. Bo'ldi. Bersa qo'shib. Pullar yengil-a? Pullar yengil yo'lida aka. Maqsad sotish. Maqsad shu molni sotsak bo'lar, mana da qorachaplar qidirib olamiz, ha? Ha? Degan shu bo'ladi. Bo'ladi. Mana 10 katta mol sotilmaydi ikkov. Tug'adi mollar. Ikkov sotilmaydi? Hatta hamma sotiladi aka. Faqat hozir bo'lsa ular, ha? Hozir ham. Bo'ladi. Qisman bo'lsa, mana shu kichkinasidan boshlaydimi? Qasindan. Mana shundan. Shundan ham boshla. Bo'laveradi. Mana shundan boshlaymiz, ketdik. Olib kelaver. Mollarga diskoteka qilib beribsizlar-da, ha? Diskoteka. Diskoteka yozralar. Ha. Oho. Muzikani sentrov ketibdi-ku, bax. Nech pul ekan bu kalonka? Mana nima? Necha oylik bo'lgansiz mana bu? Bu yaqin aka, uzoqlasam kuni bo'lgan yashaydi. Narigichi? Bu 7 oylik kattaman. Mana bu kelyap. Bo'ldi, gazini qarang aka. Qo'yib yuboring bolasi. Jon. Yo'q, shu chat mollarga. Bo'lasa aka, ikkita ro'z olib yurlar edi. Olib 5-10 yil boqib yuradigan mollar aka. Yeb ichsa sog'ligiga, usmasligiga, temmasligiga garantiya aka. Aha. Ichi 6 kurak. 6 kurak. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. 8 litr, 10 litr, 12 litr shuning o'rtasida. Ha, 8 litrdan 12 litrga qadar deyaveraylik, to'g'rimi? Bo'laveradi. Shuning o'rtasida qilib ko'raylik. O'rtasidagi bersa qo'shadigan mollar, kelajagi bor narsa. Bo'ydor, yeb ichsa zo'r. Yeb ichsa zo'r. Konkret. Yeb ichsa nima tashlasiz deydi aka. Gap yo'q. Ishdan muammo yo'q, xudo xolos. Molxonama gap yo'q bo'ldi. Xudo xolos emaklarni chiroyligi tut chizyapti-ya. Ha, mandlarga plashetkalar qilib, xudo xolos. Xo'p, mana qarang. Nech pul? Na, aka, maqsad sotish. Bitta gap. 16 million kami bor aka. 16 million kami bor. Hammasi kami. Gap. 18, 20 siz kerak, 16 million so'm kami bor aka. Narxlar tushyapti. Nahla bizda tushyapti, xolos bozor baland tomon. Bizda tushyapti. Obunachilarga. Yaxshi. 16 million kami bor. Yemasa, ichmasa qatarib olishadi. Kasal bo'lsa, sut bermasa bo'ladi. Yemasa, ichmasa, ustida tepsa aka mol biznikiga aka. Bo'ldi gapi. Nahla yaxshi, zo'r. 16 million so'm kami bor. Hammasi kam. Vodiy bo'lib dastavkasi ichida dastavkasi kelishiladi. Kamiga olib borib ham beradi, xudo xolos, zo'r qilib. Ikkita olishsa aka Samarqandgacha yetkazib beradi. Ha, zoraqqa-da. Ha, ikkita olishsa. Yaxshi. Jup olishsa aka tomlari yumshoqa Jasurbek. Hozir sog'ib ko'rsatib beramiz. Hamma yo'q hozir. Ketdi. Barakasini bersin. Bismillah. Molxonaga bitta baho berib qasdi. Akana men molxonani yonidan ham ko'rsatib qo'yay. Bapurcha savollaring bo'lsa, xudo xolasa yana bir boshqatdan yoritib beramiz. Savollarni o'qib turib. Jamoldanaki eski rastiski qoravlar. Qarang, molxonada ja yarashar ekan-a mol yursa mana shularda. Mana kepaymi? Ha, bular kepay. Ha, bolasini qarang buni. Necha kunlik bo'ldi bolasi? Bolasi 15 kun bo'ldi. 20 kun, 15 kun bo'ldi. 15 kunlik bo'ldi, jamoadan aka bolasi. Ketini qarang, bu novos o'p qolganda bormi, mana novosdan aroq bo'ladi, xudo xolasa. Bir kallasi ham bir ajoyib ekan, ha? Mentalga kirdik aka. Dadasi mental bo'lgan. Dadasi mental. Bo'laveradi. Qonimiz. Qonim sog'am oldi. Ha. Yenilari ham, sog'ilishlari ham o'ta yumshoq. Baqa yetalagi. Yaxshi. Qo'qlar tushgan yo'q, boshqa bo'lgan yo'q, yaxshi. Tuyolar o'sgan yo'q. Aybi yo'q, xudo xolos. Yumshoqa yelin, ha? Bu 35 plus minus, ha? Sog'ib ko'rsatib beraman. 30-35 plus minus shunaqa. Aybi yo'q odam. Kim olsa baraka topar. Nima deysiz? Kim olsa baraka topar. Bo'l, nechta? 13 taga olishursan. 13 taga olishsan. 10 litr quyug'ish yo'q ekan endi, ha? Bo'ldi aka, xo'p bo'ladi. 10 ta tepasiga olish. Ha, xullas 10 litr deb qo'ying, 12 litr, 11 litr bo'lsa xursand bo'laveradi. Bu jasad. Bu jasadga. 10 ta tepasida. Jasad ko'tarligi zo'r ekan, sutni yaxshi bersa kerak-ku endi. Chiroyli qilib yemini bersa aka, gullatadi bitta ro'z bor, bemalol. O'zini boqon. 4 so'm yaxshisi kerak endi, qarang. Kelib ko'rish, kelib ko'rib olish bepul. Yo'q hisob ketasiz, yoqmasa qolaveradi. Yo'q hisob olasiz, yoqmasa qolaveradi, aldaqasi yo'q. Xudo xolosa pul o'zi bilan ketadi aka. Gap yo'q. Nech pul? Buni ham bir hozirga o'xshab zo'r narx aytinglarchi, bitta. 18 million kami bor. Buni 18 kami bormi? 18 million hammasi kami aka.
Nargin o'g'li zo'r orzoni tiqib qo'ydilar endi. Aka hammasi orzon aka. Jichib tushaylik shunda. Shunda. Telefon qilsin, dobri qilib tushib beradilar. Jichcha tushaylik. 500 ming kami bor aka, o'tib beradi. 17.5. Kam bor. 17 million so'm kami bor aka, bo'lib o'tganlari bor. Gap yo'q, ketdi. Hali 17.5 millionni 17 million 300 ming so'mga sotmaymiz. 200 ming o'tib beramiz, nimaga demaymiz. Ko'pga o'tib beraveramiz, telefon qilsin. Ya, demaymiz. 200 ming o'tib beraman bas bizda. Yolg'ondan bahoya etmaymiz, deqing. Jamoldiraga qiziqqani dilim o'qsan aka, dangalga dangal biz. Maqsadimiz sotish aka. Orzon sotamiz aka. Bo'laveradi. Bular orzon aka. Masalan, buni hali olmaymiz. 17 million deb berib, 16 million 900 ga sotishimiz kerak yo'q. Kami bor hammasini. Ana ancha pastda sotishar ekan mana eshitdilar. Ishlay 16 million 900 dan pastda sotilar ekan deb olib kiraveringlar. Kami bor. Telefon qilishga. Ketdi, ketdi. 17.5 million so'm kami bor. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Hisob. Yaxshi bo'lar ekan, shumo. Ko'ring, qo'shing. 3 yo'lim bo'lmasa bo'ldi. 3 yo'lim bo'lsa? Yo'q, bizdan bo'lar deb bo'lmaydi. Bo'lmasin. O'yin odamlarga pul o'zi bilan yetadi. Hisob. O'sha bag'ani topadigan omonlar. Gap yo'q, gap yo'q. Zo'r, zo'r. Baragas. Bo'lsa ham aza qiladi aka. Endi qaymoq ko'p variantiga. Telefon raqam kimnikini qo'yamiz? To'g'ri, shahzod. Ayting. 90li 91li 130 130 91li 130 130. Mana bolasi qonachin ekanki. Qonachin 4 kunlik bo'ldi aka. Aka qoni toza Qirg'iziston barodasidan mana aka. Ko'p variantlar. Qorqatish Yaxshi. Buni o'rda qani yapalam ola aka. Yerga yaqin yapala. Bu ham 135 qolsa kerak. Ne bolasi? To'rinchisi. Nechki 4 kunlik bo'ldi? 4 kunlik bo'ldi. Voy jonivor. Endi bugun yurmayapti ya. Bugun. Yaxshi. Mana sotib. Bo'y 130-135 belas meni shunaqa. Kichkina olbasa aka, bog'lasa. Qayerga yetadi? Yaxshi ko'rsa emas. Ostlarni ham var. Yo'q, mol, nechta sotib beryapsiz, mol? 13 ta olishaversin, buni ham akali 15 ta 17 ta 18 ta kerak yo'q aka. O'g'iz endi aryapti aka. O'zi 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 endi Yorib qo'ydachi naqd bitta ishni mazza qilaveraman. Bitta gapiraman aka. Mazza qildi bu gap yo'q. 22 21 bas aka. 20 ham bas. 21 million so'm hammasi kam aka. 20 21 ham bas deb varib. Endi uni qanaqa beramiz aka? Bozorda ham bermayapti yo'q amondaga. Bu o'zimizda qilgan ish orzu aytyapti, to'g'risida. Sigirini hozir olib bozorda o'zini bermaydi aka. Bexijolat narxlar aka. Telefon qilib so'rasang aka, maqsad sotish. Bu shuni qarang aka, bu qaror. 23 24 ish kerak yo'q aka. 20 deboraveringlar. 21 million so'm vodiy bo'ylab dastlab. O'zi narx zo'r aytdilaringiz, anularda orzon aytganlaringa bu allaga nisbatan chichchalik balandga o'xshayaptida. Olaman, olaman, olaman. Men salqinda o'zi salqindan oftob zo'r ko'rinadi, o'shancha shunaqa yuribman. Qani? 21 million so'm kami bor. Ko'pgina o't beraman aka, telefon qilishaversa ko'pgina. 20 ni pastda sotasizmi? Dangal, indi. Uni qoplamaydi. Qoplar? Uni qoplamaydi. Yo'lda o'tib beramiz, xo'p, aka, chapchi, o'tib beramiz. 21 million so'm kami bor, aka. 20.5 million deymi bo'lmasa? Bozorda 19 million, 18 milliondan mollar sotilyapti. Yazon bozorida ham men borib keldim, aka. O'g'ri to'g'ri. Gap ochilmadi. Nima bilasan, aka? Badanini qarang. Ey, xullas. Kelishib olinurar. Mol yo'qqan bo'lsa. Uzun mol ekan, bor. Mol yo'qqan bo'lsa bittadan dag bosib qolasizlar. Mollarga baraka topib. Sezonda bu mollar bormi? Menda chiqib ulgurmaydi. To'g'rimi? Bozor ham o'zi o'zi. Bitta chiqib turib, zamondan keyin qimmat bo'lyapti, bozor ham aka. Bitta chiqib turib ulgurmaydi. Orzon berib yetgan yo'q, mana aka. Ketdi, sog'ib ko'rsatib beramiz emas, ha? Sog'ib, ketdik. Qayda? Kim sog'adi? Kim sog'adi? Mana biz sog'amizda aka, bismillah rahmon rahim. Jasur bilan sog'imaysizmi siz? Nima? Sog'ib. Mana kim sog'ib? Bola idroyingiz. Intana. Kuydini qarang aka, kuydini. Atala. Mana jonivor. Narigisini sol. Fanta, fanta mana. Qayerga o'tirgini?
Ana zamonun aka. Ha. Muborak. Ha. Mana shu. Yig'ladim degan joylariga. Nima qilyapsan deb qo'ymaydi. Yaxshi joylarda. Yaxshi. Do'sti emas. Idiring. To'rog'ini bir xil edi. İdrani. Nömer 90'lı 131. 130 10 30. 91'li 130 10 30. Ha 90'lı 130. 1'li. Ha 91'li 130. 10 30. 10 30. Telegram bor. Mana shu molxonani lakasini teng tashab beradi. Ha? Ha, lakasini tashab beraman aka. Kelishaveradi aka. Mehmon bo'lib ketishaveradi. Ya do'm. Joylar ham bor, joylar ham bor dedi-ku. Sog'oring. 16 milyon kami var, 17 yarım milyon kami var. Ulus bu mal diyeyim kami var, gelişme uğrasını. Anasını kami var. Kami var. Akkanımızı satmıyoruz zaten. Sakın. 91'li, 130, 130. Aşıma diyelim yumuşarın, kattan bildim etti mi? Evet. Ona soğuştu bilmedi. Bu zor, zor soğukkanı geliyor bende. Bir iki ömüne soğuyun da. Soğuyun. Karıyla soğuyun. Akeler şu... Ne dedi? Yani birer hafta damam ofçuydum. Onu ıssık da bozorla geçirmeyi ver. Üdeşlerim vardı. Uşla qilmoqchiydim. Qo'yarga qo'yma telefon qilaverdi, mashhurlar telefon qilaverdi. Bir xabarman berdi telefon qiladi ashlar, bormi? Aka, tanjonni sog'ursan aka. 7 taga, 7 taga, 7 taga deb shu kunga keldi. Endi cha bo'g'ilib, bo'g'ilmay turasizlar, ozgina yo'q bo'lib qolsa, xudo xolasa. Tanjonimiz sog' tursa, hamma bozorlarga yana borishda davom etamiz. Nima deysiz? Shu aka, ozgina sabr, ozgina kutib turinglar, xudo xolasa. Endi bir kelasi yilga mana shu nimaga yangi ajoyib-ajoyib yangiliklar bor. Yangiliklar kiritamiz, xudo xolasa. Ozgina fursat berib tursalaring bo'ldi. Hech kim havaliga kelmagan ishlar bor, xudo xolasa. Nima dedilaring? Yozing bo'lsin. Aka, hamma nomatini bersang. Gaziz bo'lsin. Bo'ldim Jasurbek? Yo, endi aka shu turibdi aka hali. Xo'p, Shved. Qaymoqlar makoni. Bo'ldi ikkovi ham. Ikkovi ham bo'ldi. 91li 130 130. Mana. Kam bo'lmay. 10 litrli bo'lmay. Har kuni idirib bering. Bo'ldi, qo'yaver. Kam bo'lmaydi, gap yo'q. Mollarni yuvishingiz zo'r. Qiyin, har kuni idirib bering. Haligi faqrimiz ha bu. Katta faqr, uni quyma, uni quyma. Quyma, qo'yaver. Bu o'zi katta faqr bu aka. Sariqligini qarayman. Sarı yok yarımı. Gel yok. Mollar sütünün ne kopam etkenimiz yok bana. Soğurgandan kini koradını kur valiler. Hani. Ha, mollar sütü kopam etirgen yok. Bakın 16-17 saç bir yer kızım. Sotu bakı yok. Yok var seni. Diyekon ne oldu? 3-4 günden gelip dikkatli miydi? Topa doğru. Ya o çakırta. Topa doğru. Molhonelerin yoktu. Bitteden lak basıp koyuyla. Jumlalar. Havaslı gelenler bittadan lak basilar, xudo xolasa men qarilardan 40 ta 50 ta molga joy bo'lsa, bu yog'i mundo sigirlar bo'lsa, bu yog'i mundo novvoslar bo'lsa, bo'laveradi-da, to'g'rimi? Xudo xolasa bo'ladi. Mana sigirlarni sog'ib-sog'ib, bu yog'da novvoslar boqaverasiz. Sut puliga aka. Ha. Tengating zakonni boqadi. Bittasi 2 ta sementar bilan 4 ta novvos boqar ekan, katta novvos. Undan tashqari otadi o'zimizga ham deydi. 7000 so'mdan sotibdi-da. Bizde 5 miyiz? Sağın. Bismillahirrahmanirrahim. 16 milyon kemi var, hemen kem. Tırs tırs tırs. Sigir soruyorlar, vardı isimden çıkıp kalatta. Ne olur, vardı. Palan çakaya diyeyim hanım. Esin aşık olalı hayal bulan kete orama yani. Doğal azayca kozmizden kafe alalım. Doğal azayca. Bu hoşlu ye. Ama sağlamlı. Sınaflı sınaflı ye garanti ye. Garanti ye. Ya bana pırsta 10 bin ne alıştı bu lira. 10 bin sonuna. Ok ya şitki tokip etti. 1 metreli pırsta gene. Hı. Başta silah sonra ye. Ha.
Ha, silosona qilamiz albatta. 20 ta sug'ora qilamiz. Mana shu oxirgisi silosona. 10 ni? 10 ni. Xo'p. Sog' bo'lganingizni ko'rsatamiz. Bo'ldi aka, bu. 91 li 130 130. Limon qilish o'radi aka. Narxlari yo'lida aka. Narxni sotish. Xo'p, hurmatli birodarlar, mana ketdik. Ya, qo'rqmaydi. Garantiya bor bu molga. Qo'rqma jonivor. Ko'shqa tarib tur, shuni qarang, yuvoshligi zo'r ekan bu. Bo'ldi aka, yuvosh aka. Ertalab 5 litr kechib 4 litr qochavering, 9 litr. Mana shu. Ostida oldiga boring. Bismillah. Xullas, akalar, ukalar, videolarimizda, so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, manzur tutasiz. Kelib ko'rib, ustida savdo qilib, yoqmani tanlab olib ketaverasiz. Uchala sigir tutdi. Bitta turishini. Molxonaga, molxonaga yana bitta baho beraverasizlar. Mana tippadan ko'rsatib qo'y. Havas qilganlar kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Savollaring, istaklaring kelasi videoda xudo xolasa o'sha savollarga javob beramiz. Savollarga javob berilaveradi. Mana bu tepasini qara mana. Vastadan nima ham qo'y. Buni ustiga karton qilib turib, uni ustiga shepir qo'qilgan. Ha? Qamish tashlangan. Qamish tashlangan. Xullas. Qamish bor, qamish bor. O'shani hisobiga muzda? Muzda. Davolasa aka telefon qilib so'rashaversin aka. Mollarni ham, molxona solayotganlar maslahatini ham so'rayversin aka. O'chirib qo'ymaysizmi? O'chirib qo'ymaymiz aka. Telefon qilib so'rasa aka. Muhoy yaqindan kelishaversin. Joylar bor jamoalarga. Kelib ko'rib ham ketishaveradi. Granlarga ham so'rab kelishaveradi. Xo'p. Mana bitta zo'r bo'g'oz bor ekan ikkita. Buni endi kiying. Hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, videolarimizda, so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ma'zur tuting, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qaraversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Pepsi. To'xtab qolma. Pepsi ichmang, o'g'lim. Vardi.